Qizlarjonlar, men endi ikkinchi etajga chiqib ketyapman. Mana ularni go'zalligini ko'ringlar, lyonlarimni вообще zo'r qizlar, ishoninglar, shunaqa zo'r komfort. Mana ranglarini ko'ringlar. Ko'pisi o'zida ham bunaqa ranglar qolmadi. Hammasini men yig'ishtirib keldim. Qizlar, men hozir ikkinchi etajga chiqib ketyapman. Eydagi narsalarni ham obzor qilib ko'rsataman. Mana ko'pisidan shunaqa zo'r ko'ylaklarigacha kelgan qizlar. Ketdi u bu yoqda mana teshikchaga eshikcha qo'yganman. Mana ikkinchi etajga chiqiladigan, bilasizlar. Ketdi u ikkinchi etajga. Bu yoqdan ham kirsa bo'ladi. Bu yoqdan ham qizlar. Ikkinchi etaj do'konimizda ham nima yangiliklar ko'ramiz. Şas. Mana qizlar, bu yoqda ham liftlar, hamma narsa mujassam.